filmlari orqali mashhur bo'lgan aktyor, rejissor Bobur Mansurov. Assalomu alaykum. 5000 bering. 5000 so'm qarz berib turamizmi? Uzr, 5000 pul berib turamizmi? Shuna hozir 5000 bera olmaysan? Mayllarda asosan 5000 haqida ko'p gaplashdim. 5000 so'm, 5000 so'm dedim. Nima doim 5000 so'm? Biron bir sabab bo'lganmi bu? Buni hech qachon aytmayman deganman-da, to'g'risi 5000 so'm. Yaqinda xursandchilikdan yig'ladim. Shu Xon saroydan uy chiqdi. Ayam ko'p kutardi-da, sen akalarimdan ham, hammadan himoya qilib turardi. Men akalarim san'at institutiga topshirmaysan, boshqa jiddiyroq kasb tanlar deganda, doim ayam, dadam ketganda podeskada bo'lib turishgan. Hali xudo xolasa bundan ham yuqori darajalarga erishsak, yonimizda turishlarini xohlagan bo'lardim. Hamma aqlli O'zbekistonda, hamma tradingchi, motivator. Bitta biz qolib ketdik O'zbekistonda 5000 pul so'rab. Hamma boyvachcha. Fotografni yuragi barmog'ining ichida. Qiyin belgilar siz ham o'tib ketish mumkin. Muammoning yechimi energiyaga borib taqaladi. Koreyadagi Inha universitet 500 ta kiradi. Har doim eng yaxshi yutuqlarga erishasiz. Oliy o'quv bilan tugatayotgan bolalarni ish bilan ta'minlash. Assalomu alaykum aziz do'stlar. 110 metr balandlikdan nomlar xabar uz saytining navbatdagi loyihasi efirda. Bugungi mehmonimiz taniqli aktyor, rejissor, ko'plab muxlislariga ega bo'lgan qisqa fursatda ijtimoiy tarmoq orqali, ijtimoiy tarmoq efirlari orqali mashhur bo'lgan aktyor, rejissor Bobur Mansurov. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Tinchmisiz? Kayfiyat yaxshimi? Ijtimoiy tarmoqda ko'p o'sha vayinlaringiz chiqadi sizni. Ko'pchilik muxlislariga ega bo'ldingiz. O'zingizda haligi ko'pchilikka tabassum ulashib, kulgi ulashib kelyapsiz. Lekin qahramonlaringiz haqiqatdan xalqqa yaqin, ismlari yo'q. Ism shariflari yo'q. O'ziga xos bir yo'nalish albatta. Shuning uchun avvalambor muxlislarga o'zingizni tanishtirsangiz yaqin. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Shu mening ismim Bobur Mansurov. Aktyorman, rejissyorman. Shu yo'nalish bo'yicha o'qiganman. O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida 92 yilman, Sirdaryo viloyatida Xovos tumanida tug'ilib o'sganman. O'z san'atga yoshlikdan, bolaligidan qiziqishim bo'lgan. Bizda oilamizda umuman san'atkor yo'q. Lekin onamdan o'tgan deyishadi ko'pchilik. Onamda bor shunaqa sal san'atga bo'lgan muhabbat, boshqa narsa bor. Shuning uchun ko'pchilik onangdan o'tgan, senga talant deyishadi. Shu endi qisqacha ma'lumot shu o'zim haqimda. San'atga oilada bo'lmasa, san'atga qiziqish bo'lmasa, sizda qaysi o'sha pog'onada, qaysi yoshlikda, qaysi nimalarda qiziqish bo'lgan? Qanday kirib kelgansiz o'sha? Men yoshligimda, kichkinaligimda to'yimda bo'ladi-yu, sizlar to'yida artistlik qilasan deb yig'laganman. Bolaligimda artistlik qilasan deb uydagilarni urishganman. Keyin qo'shiqchi chaqirishgan. Endi u paytda sharoitimiz sal endi yangi endan u oila bo'lgan deb. Keyin qo'shiqchi chaqirishgan. O'sha qo'shiqchini ko'rib men uje ertasi kuni uje to'yimdan anchadan keyin hovlida yugurib konsert berardim daraxtlarga. Qo'shiq aytib, baqirib konsert berardim. Qo'shnilar bo'ldi, uxlaylik deb baqirardi. Yarim kechasi Tohir Sodiqov bolalar guruhi qani Toshkent deb baqirib, mana shunaqa qilib qo'shiq aytib yurardim. Hovlida yugurib konsert berardim. Daraxtlarni kak tomoshabinday qis qilib shunaqa berganman. Shu keyin shu san'atga qiziqdim. Qo'shiqchi bo'lmoqchi bo'lganman oldin. Keyin kollejda Toshkentga topshirishga imkoniyat bo'lmagan. O'sha Sirdaryoda san'at kollejida o'qiganman. Naryoda qo'shiqchilik sohasi yo'q edi, aktyorlik sohasi bor edi. Qo'shiqchilik yo'nalishi yo'q edi. Shunaki shu aktyorlik yo'nalishiga topshirib, shu bilan maktabda to'garaklar, shunaqa nimalar bo'lgan, rollar ijro etish, masalan, maktab sahnalariga chiqish, shunaqa mansiz o'tmasdi ular. O'sha 9-chi shu A sinfda o'qirdim umuman. Mansiz o'tmasdi tadbirlar, qo'shiqda ham raqs ham tushganman, replar ham aytganman, she'rlar, maqom ham aytardim. Xullas hammasi bo'lgan. Hamma tadbirlarda faol bo'lib, birinchi o'rinlarni olib kelganman. Va kollejni bitirganimdan keyin ham armiyaga borganman, xizmatda, bir yillik xizmatga borganimda ham
o'shatda ham men tinch o'tirmaganman-da. Navoiy xonlik tadbirida birinchi o'rni olganman. Kvenl bo'lardi qonoqlar va zukkorlar okrugdagi o'shanda ham birinchi o'rni olib. Xullas shu san'at nima deydi? Shu san'atga bo'lgan muhabbat qayerda bo'lsam tark etmaganda o'zim qachondir xohlardim shu chiqishni, shu san'atkor bo'lib, aktyor bo'lib tanilishni xohlardim. Ko'stemas xudoga shukr hozir ozgina bo'lsa ham xalq taniyapti. Bundan xursand bo'laman. Hali maqsadlar katta, bundan ham yuqori maqsadlar bor, xudo xolasa. Endi maktabda musiqa ashulardan 5 bahoga o'qigan musiqa kerak. Shu siz ham qolgan fanlar arab tili, o'zbek tili, adabiyot, geometriya, matematika ko'pchilik haligi san'at ahliga yoki ijodkorlarga sal yoqmaydigan, uncha haligi nimasiga o'tirmaydigan fanlar. Ularni o'qishingiz ta'sir qanday bo'ldi? Arab tili adabiyotdan zo'r bo'lganman. Yo'q, ona tilidan unchalik emas, adabiyotdan. She'rlarni yaxshi aytib berardim-da. She'rlar yodlab kelib, yaxshi aytib berardim. Lekin matematika, keyin fizika, bu fanlar, ximiya. Yo, ximiyadan lekin olimpiadaga borganman. Olimpiadaga borganman. Fizika bulardan lekin sal anu bo'lganman. Bilmayman, matematikani umuman yoqtirmasdim, to'g'risi. O'qituvchimlar bilan urushib ketardim ko'p. Endi gap qaytarishda emas, qanaqadir o'shatda ham hazillar qilib turardik-da. Ko'p urushib ketardim shu dars tayyorlamasdan kelganim uchun. Oilada faqat onangizda san'atga sal moyillik bor ekan-ku, boshqa aka-ukalar yo'q. Va ota-onangiz, oilangizda umuman yaqindan tanishtirib nima qilingiz? Biz oilada ishlashgan ular qaysi kasbda? Oilada 5 ta farzandmiz. 5 ta o'g'il, qiz yo'q. Aka-ukalarimiz. Men 4-chisiman. 4-chisiman. Onamlar asli Qirg'izistondan, O'sh shahridan tug'ilganlar. Ular yoshligidan shu Murata Mangishkar deydi, nima deydi? Hind aktyorlari bor-ku, qo'shiqchisi. Ha, shularning qo'shiqlarini kopiya qilib aytadilar. 12 yoki 13 xil ovozni kopirovka qilib beradi o'zlari. Ovoz bera oladilar. Hani qo'g'irchoq teatrlar, boshqa narsalarga ovoz beradilar. Endi hamma narsa bo'lgan onamda, talant bo'lgan. Endi o'sha payt bilsangiz, san'atga sal qiz ayollarimizga, hani sal oilalar qo'ymagan xullas. Yo'q, san'atkor bo'lmaysan deganlardan keyin shu armonlari bo'lgan, shu san'atkor bo'lish. Bilmadim, menga yuqdimi shu narsa onamdan keyin men san'at yo'lidan ketdim. Doim onam qo'llab-quvvatlaydilar, dadam ham. Ana dadamlar endi nima desam, oshxona yo'nalishida biznes qilardilar. Endi men shashlik sotardim. Men o'zim ham shashlikka borib sotardim dadam yonida. Boshqa 6-7 yildan beri shashlikka dadamga yordam berganman. Choyxona kichkina bolaligimdan shashlik sotib, ko'chalarda baqirib, kelinglar shashlik bor deb chaqirib, kletlarni olib kelardim. Shunaqa oilamiz. Endi akalarim ko'rsangiz, hammamiz oliy ma'lumot deymiz. Hammamiz o'qigan. Akamlarim ham endi ishlaydi, boshqa sohalarda. Transport vazirligida ishlaydi katta akam. Qolganlari shu o'qituvchi, pedagog, mana shunaqa. Sizda ijodingizga qanaqa munosabatlaringiz ularni? Endi to'g'risi internet bu birdan endi rivojlanib ketdi-yu. Mani aktyor rejissyor bo'lib ishlayotgan paytlarim yaxshi qabul qilardi. Mana internet birdan rivojlanib ketdi-yu. Ko'p narsa shu internetda hozir odamlar to'g'risini aytaman, televizor kam ko'rishyapti. Oldin men aktyor bo'lib, rejissyor bo'lib ishlaganimda yaxshi qarashardim. Akalarim endi serial yaxshida, masalan, professional ish baribir professional daraja olib keladi. Bu men har doim tan olaman, professional ish baribir hurmatga sazovor bo'ladi. Men uydagilarim, akalarim qarshi bo'lgan Instagramda, nima qilyapsan? Sen ham endi shuncha yil o'qib Instagramda ishlaysanmi? Shu narsa o'zingga ravo ko'rasan, 4 yil o'qiding, sen professional bo'lishing kerak deb aytgan. Boshida men ham shu qilgan kontentlarim ularga yoqmagan. Qachon boshlagansiz o'sha kontentlarni? Martda boshlaganman. Shu 2022 mart oyida boshlagan. Martda boshladim. U payt uncha yurmadi. Keyin men to'xtatdim-da. Bo'lmaydi. Uydagilarim ham qarshi chiqishdi, bo'lmaydi dedim. Keyin bir ustozim menga aytdi: "Sen qo'lingdan keladi. Aktyorsan.
nimaga to'xtatyapsan? Sen bir yo'nal, sen hozir zamonga qarab ish qil dedi. Tomoshabin nimani xohlayapti? O'sha tomoshabinga qarab ish qilgin dedi. Sen qo'lingdan keladi, o'yla dedi. Sen faqat buni kasb qil dedi. Sen mensimasdan bo'sh vaqtimni olaman. Hobbi bo'lmasin dedi. Sen buni kasb qilib olgan, shunda seni boqadi bu dedi. Keyin shu gapdan keyin men komandadagi bolalarga aytdim, "Davay yig'lamizda ishlaylik. Bir ustida mehnat qilib ishlaylik, qani natijasi bo'ladi" dedik. Mana ko'rsatmasi 2 oydan beri shu bosib ishladik. Martda uzilish bo'ldi, keyin mana uzilish bo'ldi. Mana shu oxirgi 2 oyda biz to'xtatmasdan ishladik. Ideyalarni ham birga o'tirib qilamiz. Mana komandamdagi, jamoamdagilar ham hammasi kursdoshim. 7 yildan beri ishonasizmi, birga yashaymiz-da ular bilan. Shahriyor, Jingalak. Ha, Shahriyor, Ibrat, Sardor. Ular bilan 4 yil biz yotoqxonada birga yashaganmiz, bitta xonada. Undan keyin kvartirada, keyin Shahriyor bilan Ibrat oilali bo'lib, ular alohida, hozir Sardor bilan yashayman. Keyin xullas shu akalarim qarshi bo'lgan, ota-onam ham qarshi bo'lgan, jiddiyroq kontent qilgan. Bu menga yaxshi bo'lgan. Bu menga rostdan men agar hamma qatori qilib ketganimda, men hamma qatorida ana kontentlarim uyatsiz joylari ham bo'lib qolardi, mana shunaqa hozir shu yiyaptiku deb qilaverardim-da. Ota-onam menga to'g'ri aytgani, sen noto'g'ri qilyapsan. Bo'lmaydi, buni yig'ishtir degandan keyin men ota-onamning fikrini o'zgartiraman, aka-ukalarimning fikrini o'zgartiraman deb men boshqacha yo'nalishga o'zim bilmagan holda tushib qoldim. To'g'risi. Endi ko'rsatmasi hozir mana bizda umuman shokinish yoki boshqa narsa yo'q. Biz oddiy shu chapanilik, odamlar ichidagi sodda, ani xalqimizda shu narsalarni olib chiqamiz. Asosan men o'zimga ani qo'yib olganman Hojiboy Tojiboyevni. Ularni har bir gaplari, har bir ani ular hayotdan olinadi. Mana shu narsaga e'tibor berib ustoz san'atkorimiz, xudo rahmatli Hojiboy Tojiboyevni o'zimga nima deydi, ani qo'yib olganman-da. Ustoz, kumir sifatida da shunaqa qilib ijod qilaman. Hojiboy Tojiboyevni faoliyat dastlabki kezlaridan o'sha nimalar bor, pantomimalar bor. Da. Keyin maktab tugatgandan keyin kollej dediz, keyin institutga kirish jarayoni qanaqa bo'ldi? 2 yil topshirmaganman. 2 yil kollejni bitirgandan keyin topshirmasdan umuman bu sohadan tashqari paynet ochganman. Endi o'sha payt rivojlanib ketuvdi paynet. Sirdaryoda. Da, Sirdaryoda paynet ochib ishlatardim. Keyin shu bilan u ish ham bo'ldi, bo'lmadi. Xullas ani yozilmagan ekan unaqa ish qilishda endi. Bir ustozimizning gapi bor-da, ustozim gapi bor. Sani shu sohangni yaxshi ko'rsang, o'sha sohang boqqani senga o'sha nasibangni o'sha sohadan kelsa bu boshqacha narsa deganda. Haqiqatdan boshqa hamma ishni qildim. Bo'lmadi 2 yil. Keyin o'qishga topshirdim. Yana 2 yil o'qishga topshirdim. 2 yil ham kiraolmadim. Keyin harbiy xizmatga ketdim. Naryodan shu tavsiyanoma beriladi 27%li. O'sha tavsiyanoma bilan keyin institutga topshirib, ball olib. Shu bilan o'qishga kirdim. O'qishga kirdim. Boshda rosa qiyinchiliklar bo'ldi. Chunki ancha bu sohadan chiqib ketgandim. Chiqib ketgandim, rosa qiynaldim ustozlari. Keyin o'sha o'qishda ham tinmasdik. Mana shu komandamdagi bolalar haqiqatdan kursda eng faollar edi-da. Biz tinmasdik. Ana ustoz nima vazifa bersa biz bitta emas, 3-ta 4-ta qilib olib borardik. Ustozimiz juda qattiq qo'l, Munavvar Abdullayeva tanisiz kerak. Ustoz Munavvar Abdullayeva juda ham qattiq qo'l, professional o'qituvchi, pedagog. Men faxrlanaman shunday ustozni o'qiganimga-da rostdan. Ularni har bir nima uchun men rejissyorlik ham qildim? Chunki ular shunday o'rgatadilarki, sizni ham aktyor ham rejissyor qilib tarbiyalaydilar. Men hozirgi yoshlarga, o'qiyotgan studentlarga ham ularni qadriga yetishini xohlardim-da, chunki rasa professional zo'r ustoz. Men faxrlanaman u ustozni o'qiganimga. Haligacha boraman, masalan, maslahat so'rayman ustoz, shunaqa ish qilyapman deb maslahat so'rab turaman. Keyin nima bo'ldi? Oliygo o'qib tugatganingizdan keyin, oliygo o'qib tugatganimdan keyin bir kam to'lmagan dunyo degan serialda Zo'r TV'dan ketgan, o'shanda 2-chi rejissyor bo'lib ishlaganman. Shu 1 yildan oshiq ishladim o'sha yerda 2-chi rejissyor bo'lib. 4 yil Toshkentda yashardim. Tirikchiligim bo'lish kerak, hech qayerdan kelmaydi daromad. Nima qilishni bilmadim. Shu 1 yil endi
daromad to'g'risi u naryoda ishlab uncha ko'p daromad topolmadim, chunki yo'l kiram, hamma narsa o'zimdan qilardim, boshqa narsa. Qarasam uje ishlagim kelyapti, lekin bu yerda sharoitim to'g'ri kelmadi-da, keyin to'xtatdim. Keyin viloyatga uydagilar aytishdi, yig'ishtirdi, bo'lmasam kelginda dedi, viloyatga teatrga ishlagin dedi. Bordim. Viloyatga ham bordim, teatrga ham bordim. Bir yana madaniyat uylari bo'ladi-yu, o'shanaqa rahbarligiga chaqirdi, borsam o'rta maxsus bir ayolni ishga kirishda ikkalamiz ana turibmiz, nomzod bo'lib turibmiz. Biz bularni olamiz dedi. Nimaga dedim? Men 4 yil o'qiganman dedim. Mayli dedim, men tajribam yo'qdir bu ishda dedim, lekin men baribir 4 yil o'qiganman. Mutaxassisman shu soha bo'yicha dedim. To'g'risi men rivojlantirmoqchi bo'ldim-da, qanaqadir Sirdaryodan kam, juda ham kam. Talantlar ko'p, lekin chiqmaydi. Men konkurslarda men tomoshaga borsam, boshqa narsa bo'lsam, Sirdaryodan kutaman-da, chiqmaydi. Men shuni Sirdaryodan qilaylik. Men yaxshi qilaman shu narsani deganimda, yo'q deb o'rta maxsusni olamiz deb ularni tanlagandan keyin men bo'ldi dedim, qaytib kelmayman. Hafsala bir bo'ldi. Men o'sha Toshkentda ijodimni qilaman. O'z san'at, ya'ni o'sish uchun Toshkent yaxshi-da. Bu ham baribir yaxshilikka bo'lgan ekan. Yaxshilikka bo'lgan ekan. Keyin kelib shu Toshkentda shu bir shu komandamiz, xuddi shu komandamizning Orzular palatasi serialini proyektini qildik. Kanallarga olib bordik. Kanallarga boshida ma'qul tushmadi. Ssenariyni ko'tarib yurdik u kanaldan bu kanalga. Pulimiz yo'q edi. Cho'ntagimizda pulimiz yo'q edi uni olishga, mablag' prodyuser yo'q edi. Keyin shunday bo'ldi. O'zbek kinoga o'tib qoldi u ssenariy. Yoqib qoldi. Ghost serial bo'lib ishladik. 1 yil ichida shu serialni tugatdik. 60 seriya. 60 seriya. 60 seriya. Shifokorlar hayoti. Shifokorlar hayoti. Yaxshi yomon bo'lmadi, zo'r bo'ldi. Masalan, ko'pchilikdan rahmat eshitdik. Muxlislari ham ko'p bo'ldi. Aktyor aktrisalarimiz tanilib ketdi. Yosh, men asosan shu yangi chehralarni olib chiqdim. Kostyumasi hammasi hozir ishlari yaxshi, zo'r bo'lib ketishdi. Bu ham bir tajriba bo'ldi hayotimda. Keyin shundan keyin qaror qildim. Ko'ryapmiz, televizorda hozir kam odam ko'rishyapti. Haqiqatdan bir sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Vaynlar. Keyin xullas shu bilan mana hozir Vayn. Vayn bo'lib shunda. Demak, Vayn orqali ko'proq mashhur bo'lyapsiz, to'g'rimi? Da. To'g'rimi? Ko'pchilik san shu kinoni olgansan demaydi. Sen Vaynermisan deyapti-da hozir. Ana aktyor o'rtoqlarimni ham hammasi ko'chada tanisa, "Sen Vayner eding-a, ana aktyor eding-a" deb tanimayapti-da. Endi mayli, bu san'atkormiz, biz qo'limizdan keladi, shuning uchun shu ishni qilyapmiz. Bu ham aktyorlik mahoratimizni ko'rsatyapmiz bu yerda-da. Masalan, mashhur aktyor, Gollivud aktyori Will Smith. Ko'pchilik aytadi, "Vaynermisan, nimaqamisan" deb gapiradi. Men sinmasdan gapiraman. Nima qildi bu san'at? O'zimiz ko'rsatyapmiz. Aktyorlik qilyapmiz. Will Smith masalan Oscar olgan. U ham Vayner. Vaynlar oladi. TikTokda mashhur masalan-da. Biz hali u darajasidagi emasmiz-ku, nima biz san'atkormiz, professional bo'lishimiz kerak. Har tomonlama masalan o'zimizni ko'rsatishimiz kerak. Muhimi xalqqa yoqsa, xalqqa yoqsa, xalq uchun. Xalq yaxshi ko'rsa, endi haligi kommentariyalarni ko'plab o'qiymiz, xalq haqiqatdan ijobiy fikrda, sizni chiqishlaringizni yaqin oladi, juda ham yaqin oladi. Ko'ngillarga tabassum ulashasiz. Kayfiyatlarni ko'tarasiz, endi lekin vaynerlar orasida ham hozir ko'payib ketdi. Ular o'rtasida ham raqobat bor. Baribir xohlaymizmi yo'qmi raqobat bor. Baribir falon nimadan ko'ra bunisi nima deb ana shularga ham tayyorgarlik ko'rasizlarmi, o'shanga hisobga olasizlarmi? Raqobatchilar bormi o'zingizga? Endi bu raqobatchi deb men sanamayman-u. Men masalan zo'rini tan olaman. Zo'rlarni tan olaman, zo'r deyman. O'shalarga qarab ijod qilaman. Raqobat ham bo'lishi mumkin, lekin men ularga qarab ijod qilaman. Nima uchun? Shu uruvinga yetish uchun, borish uchun yo undan ham o'sishga harakat qilaman-da. Doim o'sha maqsadim bo'lgan, men eng birinchisi bo'laman. Har doim maqsadni yuqori qo'yganman-da. Bo'lsam ustozam aytadi, "Bo'lsang eng zo'ri bo'l, yo eng yomoni bo'l" deydi. O'rtasida yaxshi vayner degan gap bo'lmasa, eng zo'ri mana shu bola degan gap bo'lsin.
eng zo'r aktyor degan narsa bo'lsin. Yo bo'lmasa eng yomon bo'lganda eng oxirda qolgan. O'rtasida yaxshi aktyor bo'lmagan hech qachon derdilar. Shunga harakat qilaman. Masalan, men Mitti Vaynlarni ko'raman, Mo'minni ko'raman. Mo'min familiyalari esimda yo'q. Mo'min Life'ni deb chiqadilar. Ko'rib turaman. Ozod bor. Ozod. Ko'raman-da. Ko'raman. Men masalan, zo'rini tan olish kerak. Ular ham zo'r. Men kontentlarni yaxshi ko'rib turaman. Ko'paygan rostdan. Ha, ko'p. Endi harakat qilamiz biz, xudo xolasa, maqsadimiz ham shu. Eng zo'ri bo'lishga harakat qilamiz. Endi mana bu komik aktyorlar, komik mana shu haligi kulgili yo'nalishda ishlayotgan jamoalar o'zini ko'rsatuvlarini tashkil etadi-da, masalan, o'sha Navoiylik qiziqchi bor-ku, o'sha Hayitov. O'shani o'zini ko'rsatuv bor, o'sha Akula degan. Ha. Nodirbek. Ha, ha. Sizda mana shu shunaqa loyiha bir nima qilish yo'qmi? Yo'q, hozircha menda bunaqa loyiha yo'q. Lekin men tez kunda, xudo xolasa, veb serial qilmoqchiman. Serial. O'sha serial YouTube'ga, YouTube'ga serial qilmoqchiman. Shu xarakterlarimdan kelib chiqqan mana shu xalq tanigan xarakterlarni bittasini olib, yig'ib, o'shani bir serial qilmoqchiman. Chunki ko'pchilik so'raydi. Boshida men 2-3 minutdan video qo'ysam, ko'pchilik aytardi, ko'p qo'yaryapsan, videoyni, minutini ko'p qo'yaryapsan. Tomoshabin shunday bo'lib qolganki, erinchoq bo'lib qolgan, 2 minutlik narsani ham ko'rmaydigan bo'lgan ekan. Men aytdim, nima qildi, mening stilim bu dedim, yo'nalishim. Qilaveraman, ko'radigan ko'radi, yaxshi narsa qilsang ko'radi. Hozir masalan 4 minutlik videolarimni ham qo'yaman, tomoshabin masalan ko'z tegmasa ko'ryapti-da, aka uzunroq yana qilavering deyapti-da, masalan. Siz qancha yaxshi narsa qilsangiz, tomoshabin qiziq bo'lsa ko'radi. Qiziq bo'lsa ko'radi. 2 soatlik kinoni ham vaqtida ko'rgan tomoshabin, 3 soatlik kinoni ham ko'rgan. U 2 minutlik, 4 minutlik va nima? Siz zo'r narsa qilsangiz ko'radi. Men shuning uchun maqsad qildim, bir serial qilaman, 10-15 minutlik serial bo'ladi, bir 10 seriyali serial. Davomli serial. Davomli serial bo'ladi. Shu xarakterlarimdan kelib chiqadi. Endi o'sha syujet, bir qanaqadir yo'nalish, voqealar bo'ladimi? Endi asosan komediya yo'nalishi bo'ladi. Sitcom sifatida. Da. Sitcom emas, bitta shu voqea, shu bitta personajni olib, o'sha personajni atrofiga voqea tuzamiz-da, bitta liniyani qilib. Xudo xolasi shunaqa niyat bor. Vaynlar ham davom etaveradimi? Albatta. Vaynlarda asosan 5000 haqida ko'p gaplashdi. 5000 so'm, 5000 so'm deb ba'zan oddiy nimalarda savol tug'iladi. 5000 so'mga hozir nima beradi? Nima doim 5000 so'm? Biron bir sabab bo'lganmi bu? Buni hech qachon aytmayman deganman-da, to'g'risi 5000 so'm. Lekin to'g'ri, men hech kimga aytmayman bu haqda deganman. Aytmasam ham bo'ladi. Aytdingmi? Aytishim kerak. Aytdingmi? Savollarga muxlislar javob berish kerak. 5000 so'm nimadan kelib chiqqan? Shunday vaqt bo'lgan. Yonimda shu 5000 so'm bo'lmaganda, 5000 so'm pul umuman yonimda yurib bo'lmagan. Daje o'sha ovqatlanishimga, yeyishimga ham o'sha 5000 so'm pulim bo'lmaganda, kimdandir o'sha 5000 so'mni ham topa olmaganman-da, qarzga bo'lsa ham-da, endi berib tur deb. Shuning uchun shu keyin doim shu 5000 so'mni eslab, qachondir shu 5000 so'mni shunaqa o'ylaganman-da. O'sha Xudoga shukr, hammasi hozir yaxshi. Ko'z tegmasin, bundan ham yaxshi bo'lishga harakat qilamiz. Endi o'sha asosiy maqsad 5000 so'mni o'sha yerda qachondir mana shunaqa bo'larmikan, shu hozir 5000 topa olmayapman. Qachondir nimandir bo'larmikan deb shu sohada qiynalganman. Rossiyaga ketmoqchi edim yaqinda. Shu mana shu 2 oy oldin Rossiyaga ketmoqchi edim. Shu yaxshi taklif chiqqanda ketmoqchi edim-da, keyin ota-onamni o'yladim. Sen 4 yil o'qib Rossiyaga ketasanmi? Bo'ldim, shu bilan tugadim, qo'lingda kelmas ekan degan narsa bo'lmasligi uchun o'rtoqlarim aytdi, ozgina harakat qilgin, bo'lyapti jo'ra. Xudo beradi, sabr qilgin. Sabr qildim, ko'z tegmasin, yaxshi yo'q. O'zi yaxshimi? Tirikchilik. Yaxshi, ha. Xudoga shukr, yaxshi. Tirikchilik asosan vaynlar orqali bo'lyaptimi yo to'yga chiqmayman dedingiz bora suhbatingizda? Yo, to'ylarga chiqmayman. Endi balki chiqarman. Hali reyotgan repertuarim yo'q. Kelajakda chiqarman, Xudo xolasa. Endi asosan shuni orqasidan daromad. Asosan shuni orqasidan. Qanaqadir kino, seriallarga takliflar bitta kanalda ko'rib qoldik.
o'sha ijtimoiy mavzudagi o'shanga rollar ijro etyapsiz. Telenovelalarga chaqirib turadi, borib turaman. Undan tashqari ana go'z kinolarga ham taklif chiqib tushyapti, aktyor. Men aktyorman, xudo xolasa faqat internetda emas, televideniya, keyin katta ekranlarda, kinoteatrlarda masalan premyeralarga chiqqim keladi. Xudo xolasa niyat bor, katta-katta niyatlarim bor. O'zim ham kino olaman, xudo xolasa maqsadim shu. O'zi faqat shu Instagramda qotib qolish emas. Yana katta maqsadlarim bor, xudo xolasa hammasini amalga oshiramiz. Albatta. Teatrga taklif qilsa borgan bo'larmidingiz? Teatrda endi boya ko'nglim qop ketdi deganingizga. Da. Endi u teatrga Sirdaryoga bilmas, bilmayman endi balki taqdir bilan bir kun borarman. Lekin teatrni yaxshi ko'raman. Baribir spektakl jonli ijro baribir boshqa. Teatrni yaxshi ko'raman. O'zim ham mana musical teatri bor, musical teatri u faqat bayram kunlari bolalar uchun spektakllar qo'yiladi-da. O'shalarda mazza qilib o'ynayman-da, jonli-da teatr baribir spektakl o'ynash bu baribir boshqacha aktyor uchun вообще. Unchun turib berish qiyin-da. Baribir orzuim bor, baribir teatrda ishlash, aktyor bo'lib ishlash niyatim bor. Hozirgi kunda zaxirada turgan vayinlaringiz bormi? Yo, hammasini internetga qo'yib yubordingiz. Yo, bor. Masalan, men bir haftaga qo'yadigan planimni, masalan, keyingi haftani planini mana shu hafta tayyorlab qo'yaman. Bir haftada bitta qo'yasiz. Bir haftada 3 ta qo'yaman. Ha, 3 ta qo'yasiz. Ha. 3 ta qo'yaman. 4 ta, 5 ta ham bo'lib ketadi. Asosan qaysi mavzular hali nima deydi? Omma bo'lib bo'lyapsizda. Menda shu musurchik bor. Ha, o'sha 5000 so'raydigan musurchik. Keyin shu lagancha. Lagancha yaxshi. O'sha lagancha, shu laganbardorlar haqida. Keyin chalg'ush deyishadi, ruschanimcha tushunmaydigan o'rtoqlar bor. Ruschani yana tushunmaydigan. O'shalar haqida o'shani ko'proq so'rashadi. Asosan shular ommalashdi. Ko'proq o'shalar haqida. Keyin hanu hammaga ayt, hamma bilsin. Sen bir yaxshilik qilma. O'sha. Asosan o'sha. O'shalar. Endi men iloji boricha har bir vayinni har birini endi hozir tomoshabinlarda tomoshabin so'raydi, shuni qiling deydi. Keyin qilib chiqqaningizdan keyin aytadiki, bir xil bo'lib qolyapti deydi. Shuning uchun men har doim har xil xarakter yaratishga harakat qilaman tomoshabin zerikib qolmaslik uchun. Keyin qaysi bir xarakter unga yoqdimi, shuni ushlaymanda. Demak, mana shundan yana bitta qilish kerak ekan deymanda. Yoqqan xarakterni ushlab olaman. Shu shunaqa. Aktrisalarni taklif qilasizmi? Aktrisalardan masalan taklif ham qilaman, ulardan ham taklif tushyapti, masalan, birga ishlaylik, shu kontent qilaylik degan. Ko'raman, mana shu rolga kim tushadi? Mana shu rolni kim ijro eta oladi? O'sha mahoratiga qaraymiz, o'sha ijro eta oladimi, shuni yoritib bera oladimi, o'sha aktrisani taklif qilamiz. Bir kunlik ish tartibingiz qanaqa? Kunlik ish tartibim soat 9 dan chiqamiz. Mana quyosh bor payt asosan, mana quyosh chiqdi. Shu payt ya kadrlar chiroyli ko'rinadi. Yana Instagram shunaqa narsani yaxshi ko'radi. Yarki, yorug' narsani yaxshi ko'radi. Syomkani 9 dan boshlasak, obedgacha bitta olamiz. Obeddan keyin yana bitta olamiz. Kechki tushguncha. Keyin kechqurun o'tirib yozib chiqamiz ssenariy. Keyingi anularimizni yozib chiqamizda, tayyor bo'lgandan keyin yana komanda bilan chiqib syomkaga chiqamiz. Tayyor bo'lmaguncha chiqmaymiz. Qachon tayyor bo'lsa, pishib yetilgandan keyin chiqamiz. Hozir ma'lum mavqega erishdingiz. Ma'lum mashhurligingiz bor. Ko'cha-ko'yda sizni ko'pchilik taniydi. Xudoga shukr, yaxshi ishlaringiz yaxshi. Bundan ham rivoj topsin. Lekin ungacha aytdingiz qiynalganlaringizda, o'sha Toshkentda masalan ma'lum loyihasida sizni rad etgan takliflari bo'lganmi? Rad etgan o'sha sizni qabul qilishmagan qanaqadir loyihalar bo'lganmi? Ha, ko'p bo'lgan. Naqadar ko'p bo'lgan? Nimadan bo'lgan bo'lishi mumkin aytsam. Seriallar ko'p yurganman kanal bilan. Kanallar yugurib yurganman. Yo'q deyshgan. Keyinchalik o'sha kanallar masalan o'sha serialimni menga ber deb talashganlar ham bo'lganda, masalan, men olaman deb. Vaqtida ishonishmagan. O'shanaqa proyekt bo'ladi deb ishonishmagan. Keyin O'zbek kinoga o'tgandan keyin
keyin ular qiziqishni boshlagan. Men senga menga ber, men menda qilaylik deb boshlagan. Unaqa ko'p bo'lgan unaqa voqealar. Endi asosan shularda, endi men yaqinda ham bir proyekt qildik. O'sha proyektni hozir mana boshqa Xonsaroy media bilan Xonsaroy qilib chiqishdi. Xuddi shu proyektni men viloyatlarga borib, talentlarni tanlab, har bir viloyatda gala konsert bo'ladi. Talentlarni tanlab, eng zo'rlarini Toshkentga final bosqichiga olib kelmoqchi edim. Har bir viloyatda shunaqa talentlar bor-da, zo'r talentlar bor, qishloq chekka joylarda bor. Lekin ularga hech kim e'tibor bermaydi. Biz o'shalarni topib, eng zo'rlarini 4tami, 5tami talentni olib kelib, Toshkentda katta final bosqichini qilib, Toshkentda katta yana gala konsert qilib, eng zo'rini tanlab olmoqchi niyatimiz bor edi. Unga yaxshi prodyuser chiqsa, prodyuser qo'shilib, uni ko'tarish niyatimiz ham bor edi-da. Shu biz topdik degan loyihamiz bor edi. Mana hozir o'sha loyihani olib boramiz, zo'r edi, hamma narsani qildik, pilotkalar ham oldik. Xonsaroy media mana qilib chiqdi. Hozir viloyatda yurishibdi, hamma talentlarni qilish. Siz uchun muvaffaqiyat nima? Muvaffaqiyat. Muvaffaqiyat har bir insonda bo'ladi, har bir faqat san'atkorda emas. O'sha o'zingiz o'ylagan maqsadlaringiz, o'sha rejalaringizga sekin-sekin o'sha erishib boryapsizmi? Demak, siz o'sha muvaffaqiyatga erishyapsiz. O'zingiz o'ylagan maqsadlaringizga erishish yo'lida mehnat qilasiz, o'sha sekin o'sha mevasini ko'rib bildingizmi? O'sha muvaffaqiyatga erishayotgan bo'lasiz deb o'ylayman men. Menimcha shu. Xorijlik hamkasblarning ijodini kuzatasizmi? O'sha Will Smithdan tashqari ko'proq kimni o'zingizga kumir deb hisoblaysiz? O'zimizda ha Hojiboy Tojiboyev ekan. Chetdan mana vaqtida Raykinlar bo'lgan, boshqalar bo'lgan, baribir komediya yo'nalishini baribir odam kuzatib boradi, chunki hozirgi kulgi nimalari xalqqa yaqin bo'ladi. Ha, shu uchun. Men Instagram yo'nalish bo'yicha Qozog'istonlik Sekavains deydimi, nima deydi? Shuni kumir emas, lekin mazza kuzataman. Uni xarakteri, mimikalari ba'zilar o'xshatib yuboradi ham, shunga uni taqlid qilasanmi deb. Yo'q, men prosta ko'p kuzatganimdan balki o'tib qolganmi nima desa deyman, lekin men u darajalik man deb ayta olmayman. U zo'r, endi men ta'vonlamam. Lekin shuni ijodini mazza qilib ko'raman. Keyin rejissyorlardan James Cameron, uni men ta'vonlaman. U buyuk rejissyor. O'zimizdan Bahodir Yo'ldoshev rahmatli. Men tushlarimga kirganlar u inson yaqinda. Rostdan. Sen zo'r aktyor, tushimda endi shunday bo'ldi, men uni hech kimga aytmaganman. Sen zo'r aktyorsan, yur mani teatrimda ishlaysan deb qo'limdan olib ketganlarda tushimda. Keyin aktyorlardan DiCaprio bilan Brad Pittni hurmat qilib, endi kumir sifatida bilaman, ular zo'r aktyor haqiqatdan professional. Har bitta rolni zo'r qilib o'ynaydi. Shular asosan. O'zbek ijodkorlari bo'yicha. O'zbekistondan endi aktyorlardan bor ko'p. Hurmat qiladiganlarim ko'p. Yaxshi aktyorlar bor. Asosiy maqsadingiz nima? Bobur, asosiy maqsad. Maqsadim Oscar olish desam. Oscar olish. Rostdan Oscar olish eng asosiy maqsad. Endi u maqsad ko'p. Endi bu yo'nalish bo'yicha maqsadim Oscar olish. Ya'ni ko'p maqsadlarim, insoniylik bu anundan ko'p maqsadlarim, masalan, baxtli yashash, ota-onani baxtli qilish, ota-onani masalan, haj safarlariga jo'natgim keladi, masalan, Xudo xolasa, bular sekin-sekin maqsadlarim ko'p. Endi bu soha yo'nalish bo'yicha shu yo'lda ketyapman. Eng katta maqsadim Oscar olish. Oscar olish. Eng katta ezgu maqsad. Qunoq yigitsiz, hayotda qunoq yigitsiz, to'g'rimi? Shunaqa deb o'ylaymiz. Oxirgi marta qachon yig'lagansiz, bobo? Va nima sababdan? Hammani o'zini g'ami bo'ladi, tashvishi bo'ladi. Oxirgi marta xursandchilikdan yig'ladim-da. Endi bilmayman, oldin ko'p ezilib, siqilib, shu yetishmovchiliklardan, boshqa narsalardan siqilib o'tirib yig'lardim. Hech kim bilmasdi uni. Yaqinda xursandchilikdan yig'ladim. Shu Xonsaroydan uy chiqdi. Uy berib qolishdi, Xonsaroydan taklif bo'ldi. Uy
O'shanda yig'lab yubordim. Men bu sovg'ani ota-onamga olib boraman dedim-da. Ota-onamga sovg'a qilaman dedim. O'sha yerda rostdan xursandchilik ko'z yoshi bo'ldi. O'shanda yig'ladim rostdan. Chunki ular ayam ko'p kutardi-da, sen akalarimdan ham, hammadan himoya qilib turardi. Men akalarim san'at institutiga topshirmaysan, boshqa jiddiyroq kasb tanla deganda doim ayam, dadam menga anov qilib turishganda, padeshkada bo'lib turishgan bo'ladi, xudo xolasi yaxshi bo'ladi hammasi. Shu kenga anov qilmagin, ketsa mayli, hamma o'zing kasbingni topding deganda, o'shanda shunday Xonsaroydan uy chiqqanda shu san'at yo'lidan, shu mana shu ijodimizdan chiqqan uchun, shu ayam ishongan, ota-onam ishongan kasbdan topib borganim uchun shunda xursand bo'lib yig'ladim. Rostdan o'zim ichimdan yig'ladim. Mehnatingiz mahsuli deb hisoblaysizmi? Men ularga ham taklif uchun rahmat aytaman. Lekin asosan shu yerda bolalar bilan mehnat qildik, komanda bilan mehnat qildik. Shu natijasini sekin-sekin ko'ryapmiz mana. O'zlari sizga taklif qilmoqchi. Shaxsiy hayotda nimalar kutilyapti endi? Ko'p savol berishadi. Endi to'y, xudo xolasa, keyingi yilga. Xonsaroy o'tdik. Xonsaroy uy bitdi. Endi xudo xolasa to'y. To'ydan keyin oilaviy hayotga o'rlashib qolasiz, boshqa bir ijod davom etaveradimi? Ha, yo'q, ijod davom etaveradi. Ijod. Endi mana vayn sohasida taxminan qancha deb o'ylaysiz mana chamalab, masalan 3 yil, 4 yil, 5 yil? Ay, keyinchalik qanaqa bo'ladi bu? Bu qanaqa bo'ladi? Shuni bir chamalab oldindan ko'ra olasizmi yo'q? Yo'q. Ha. Hozirgi kunda ana shu. Ha, endi bu Instagram, bu tarmoqlar bilasiz-ku, birdan bloklanganda ham, birdan yo'q ham bo'lib ketishi mumkin. Bu faqat Instagramda emas, shuning uchun biz yo'nalishimizni shunday qilmoqchimizki, keng. Keyinchalik mana YouTube'ga o'tamiz. Keyinchalik mana TikTok'da ham mana hozir ketadi yaxshi, videolarimiz ketyapti. Instagram, TikTok, keyinchalik men aytdim-ku, mana kino olaman, serial olaman. Hammasini birdaniga olib ketmoqchiman-da, o'sha qo'limdan keladigan ishni, masalan, xalq uchun, mana shu tomoshabin uchun ijod qilish niyatimiz bor, xudo xolasa. Ustozlar haqida yaxshi gapirdingiz. Shogirdlaringiz bormi? Yo'q. Sizdan keyingi haligi izdoshlar, ya'ni haligi muvaffaqiyatga erisha olmayotgan, shu yo'lda masalan chekinish arafasida turgan ijodkorlar bor. Bari bu siz bo'lmaydi. Chunki kimdir muvaffaqiyat sari ketsa, baribir chekinadiganlar hafsalasi pir bo'lib. Shularga nima degan bo'lamiz? To'g'ri yo'lni topib olish kerak. Ana ko'pchilik hozir Instagramda ayniqsa chalg'ib qolyapti-da. Ketib qolyapti. Ha, men shunday qilsam, men ham zo'r bo'lib ketaman deb o'ylashyapti-da. Men ham ikkita qizni ushlab quchoqlab bir narsa qilib chiqsam yoki bir nima bo'lsa, ular zo'r ketyapti-ku, men ham zo'r ketaman deb o'ylashadi-da. Unaqa emas. O'sha men ham o'sha nima olaman, men ham boshda qilganman unaqa narsa. Ja unaqa emas-u. Noto'g'ri yo'lda ketib qolishimga sal qolganda, o'sha ota-onam aytgani, kattalarning aytganini qilganman. Agar ular ham men aytganimni olsa, endi mayli, inson sifatida men aytgan maslahatimni olishsa, men ularga maslahat bergan bo'lardim. To'g'ri yo'lni topib, faqat ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Ishlab tinmasdan ishlasa, ana bir ikkita video qo'yib, bo'lmayapti-ku deb tashlab qo'yish kerak emas-da. 50 ta, 60 ta qo'yganimdan keyin balki zo'r bo'lib ketadi. Balki 100 tadan keyin zo'r bo'lib ketadi. O'sha tinmasdan ustida ishlasa, shu kasbni yaxshi ko'rsa, natijasini beradi. Omad demak mehnatda. Mehnatda. Siz jarayansiz. Kim mehnat qilsa bo'lmagan hech narsa. Hamma mehnat qilsa nimadir bo'ladi-yu. Har bir sohada, to'g'rimi? Xudo ham ko'rib turadi, baribir shu mehnat qilyapti deb beradi. Mehnat asosan shu ishlasa, maqsadi to'g'ri qo'ysa. Endi Bobur Mansurovdan bir chiroyli rol ijrosini kutib qolamiz. Xabar uz muxlislari uchun. Boshla. Hammaga aytasiz aloqaga ya. Kulib olaman. Vaynni bilmayman. Vayndagi rollarni bu yoqqa intervyularda o'ynolmayman-da. Ko'p aytishadi. Ular aka hammaga ayting. Siz bir intervyu olmagan ekan, hamma bildi uje.
siz kimsiz özümün neydi? Klasik olaydı. Ya da. Ben böyle anlatılamıyorum. Ya 5000 isim söyleyeyim mi? 5000 isim verin. 5000 diye ben bizim tarihi var iken. Şuna kaya ki. Bugün hiç kim gösteremez. Bugün işte bu tarmakını cüde katta, ahorunun katta kısmı kuzatıp oradı. Aynısı yoşlar. Yoşlar kuzatlandı. Kürtçülük o şey Vine, Instagram, boşka işte bu tarmakla TikTok. Şimdi siz o şey tarmakta bir vosta, o şey vosta, siz bana şu faaliyetsiz yolda koyganısınız. Bunun salib icobi ve salbi okubatları. Çünkü umma yoşlarına biraz şu yönelişte maslar diyorsunuz. Şimdi her bir mesela icatkar, kliyatken işiden ne mi demokçumen, ne mi bir olamen, Tomasha Bey'e degen narsa bari ötedi. O an dar olmayan başka narsadan taşkarı, Tomasha Bey'in kendi köylünü olamen, ne mi bir olamen degen narsa bulur. Mesela, benim başıda, o şey kıygen videoları, o şey kemçiliklerimle ettim mi? O şey pek, ben geçişken de, sana videoyu cönet olmayan mı? Şey, ortalarım ki. Uyalıp kalmadım ben, hani nime cönet değil mi? Ben sökün yaptık o, yok bir nasa kıl yaptık o, deydi. Bunun terbiye buzuladı, bollarını aldı, kuru olmayayım ben o videonu deyip açıştı da. Çünkü ha dedim, rostan dedim. Hakikaten maksadımız bulmaz ki o. Tomasha Bey'e sevik, sükli buluş gerek. Yani, Tomasha Bey'e sizi mazakı kuruş gerek, 7 yaştan 70 yaş geçiyor. Kim özgertirdik de, janrlarını hamasını özgertirdik de, biz Tomasha Bey'in için nimadir berishimiz kerak. Nimadir olsin yoki hayotda nimadir bo'layotgan narsani ko'rsin-da, ha, menda shunaqa kamchilik bor. Masalan, odamlarda hozir o'sha anu yo'qolib ketyapti. Nima deydi? Kimgadir ehson qilish yoki kimgadir yaxshilik qilish yo'qolib ketyapti. O'sha 5000 so'mning ichida ham shu narsa bor. Kimdandir hozir 5000 so'm so'rasangiz, sizga aql o'rgatishni boshlaydi-da, rostdan sizga yordam bermaydi. Shunaqa narsa, masalan, biz shunday berdikki, haqiqatan odamlarda yo'qolib ketayotgan narsani biz ko'rsatib bermoqchimiz. Agar siz yomon bo'lsangiz, sizni yomon narsani olib chiqsam, yomon qilib, faqat yomon odamni ko'rsatsam, siz yomonsiz. Videoni ko'ryapsiz-da, o'zingizni ko'ryapsiz-da, o'tkazib yuborasiz, yoqmaydi. Sizda yo'qolib ketayotgan narsani ko'rsangiz, sizda mana yo'q qadriyat. Qadriyatingiz yo'qolib ketyaptimi? Uni ko'rsangiz, "Ey, ha, rostdan" deb mazah qilib ko'rasiz. O'sha narsaga biz ko'proq urg'u beramiz. Keyin ko'st emasmi, mana hozir oilaviy ko'ramiz deydi videolaringizni deydi. Bolacham deydi, sizni ko'rib o'tiradi deydi. O'g'limcham ko'rib. Lekin men ko'raman. Qilayotganimda ham, ideya qilayotganimda ham bolalar ham ko'radi. E'tibor beraylik, bolalar komandaga aytaman. Bolalar ham yoshlar ham ko'rar ekan bizni. Yo, otaxon, onaxonlarimiz ham ko'radi. Yaxshilab e'tibor beraylik deb har bir ssenariyga e'tibor berib, keyin chiqaradigan bo'ldik hammasiga. Shularni hammasini hisobga olib, chunki siz bitta sal chalg'idingizmi, ana tomoshabin ham sizga ergashib ketib qolishi mumkin-da. Bu narsa yomon narsa. O'sha tomon. Iloji boricha biz o'sha qadriyatlar yo'qolib ketayotgan qadriyatlar, o'sha soddaligimizni ko'rsatmoqchimiz. Biz qanaqa edik, unaqa emas edik. Kulgi orqali. Shunaqa kulgi orqali ko'rsatib beramiz. Hazir Mutoyev bor. Yaxshi. Keyin Bobur buxorolik bir yaxshi aktyor bor edi, Alisher Hamroyev. O'shani hind aktyori Akshay Kumarga o'xshatishadi. Bugungi kunda sizni ham shu aktyorga o'xshatishyapti. O'xshaysiz, haqiqatan haligi nimalar, soch turmaklari ham, boshqa ham ko'rinishingiz ham. Qoshlar, ko'zlar hammasi o'shanga sizni o'zingizga ham aytishganmi yo o'zingiz unga taqlid qilasizmi? Yo'q. Akshay Kumar ijodiga qanday qaraysiz? Yo'q, men Akshay Kumarni bolaligimdan yaxshi ko'rib ko'raman, har bir ijodini. Endi hozir uncha ko'rmayman, lekin oldin rasmiy yoshligimizda ko'rardik, hind kinolari oldin ham zo'r edi. Hozir o'zingiz ham masalan ko'rmasangiz kerak, ko'pchilik uchun ko'rmay qo'ydi. Kollej paytidan o'xshatishardi. O'sha kollej paytidan o'xshatishardi, Akshay Kumar, Akshay Kumarga o'xshaysan deb. Lekin unaqa taqlid qilmaganman. Faqat o'xshash tomonimiz shu yuz tuzilishi balki ko'rinish bo'lishi mumkin, lekin ijodiy ham bor. Ularni mimikalari ham bor ekan, men endi mana eslayapman-da. Ular ham komediya yo'nalishi. Garam masala degan film bor, juda ajoyib bo'lgan. Ularni ham yo'nalishi shunaqa-ku. Shuning uchun menimcha ko'pchilik ozgina masalan qaytdimdir o'xshasa, u ijodi bilan yana qanaqadir o'xshatish borishyapti-da. Lekin taqlid qilmaysiz. Yo, taqlid qilmayman. Hech kimga iloji bo'lsa taqlid qilmayman. Mana shu Instagramda podpischiklarimni rosa hurmat qilaman. Hammasini hurmat qilaman. Chunki 3000
patpischikim bor edi. O'sha 3000 patpischiklarim doim yonimda turganda, hozirgacha o'sha 3000 ning ichidagi borlar yozadi-da menga. Aka, bizni unutib olmadingizmi? Mana 160 ming bo'ldingiz yoki shuncha bo'ldingiz, unutib olmadingizmi deydi. Lekin yo'q deyman. Hozirgi yangi qo'shilganlarni ham unutmayman hech qachon. Sizlarni lekin hammalarni hurmat qilaman. O'sha 3000, chunki ular mani videomni ot tashlaydi bir-biriga. Aytardim, mani videomni jo'nat. Jo'natinglar, iltimos qilardim. Ana shular doim mamla yonimda yurganda, hozirgacha yonimda turishibdi. Birinchi o'sha yemagan videoyimdan boshlab hozirgi videolarimgacha ular yonimda turadi-da. Men o'shalarga rahmat aytmoqchiman, hammasiga rahmat aytmoqchiman. Sizlar tufayli, masalan, ozgina bo'lsa ham shu narsaga erishdik. Hali xudo xolasa bundan ham yuqori darajalarga erishsak, yonimizda turishingizni xohlagan bo'lardim. Sizlarni yaxshi ko'raman. Shuni aytib qo'yishingiz degandim. Yuqorida vaynchi nimalarni sanab o'tdingiz, hamkasblaringizda xabar uzning keyingi mehmonlaridan vaynchi sifatida kimni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Endi vaynchi sifatida shu bloger deylik. Blogerlarni men Erkin Bozorovni bilasizlar-a? Aktyor, shoir. Shoir. Ular ham professional yondashadi-da. Men hurmat qilaman ijodlarini. Zo'r. Menimcha shularni taklif qilsanglar, menimcha zo'r bo'ladi. Rejamizda bor. Yaxshi, hisob qolamiz. Katta rahmat. Xabar uz muxlislariga tilaklaringiz. Xabar uz. Ha. Xabar uz muxlislariga hammalarga omad tilayman. Biz mana shu xabar uz intervyularini tomosha qilib turinglar. Men sizlarga ham rahmat aytaman, aka, taklif uchun juda ham katta rahmat aytaman. Xullas, yaxshi suhbat bo'lyapti. Men bundan oldingi intervyularni ham hammasini ko'rib chiqdim. Kuzatishda davom etinglar. Doim shunaqa podeshkada bo'lib turinglar. Bugungi mehmonimiz Bobur Mansurov. Ajoyib suhbat bo'ldi. Sizlarga katta rahmat. Xonadonlaringizda hamisha kulgi, tabassum bo'lsin. Sog' bo'linglar.